Assalomu alaykum. Qozonga taxladingiz, olovga qo'ydingiz, pishdi, suzdingiz. Faqat bu qozon kabobi go'shtlari yumshoq, kartoshkalari qarsildoq chiqishi uchun ayrim sirlari bor. Video davomida aytib o'taman, saqlab qo'yishni unutmanglar. Qozon kabob go'shtini xuddi kabobdagi marinad qilib olamiz. Marinad retseptini pastda yozib qoldiraman. Marinadni bir kun oldin qilib qo'ysangiz yana ham yaxshi. Agar shoshilinch bo'lsa, 1-2 soat tursa ham yetadi. Qozon kabob uchun shunaqa sap-sariq galanavli, ezilib ketmaydigan mazali kartoshkani tuzli suvda tuzlab qo'yamiz. Qo'y dumbasini ko'rsatilgandek qilib kesib olib, qozonni tagiga taxlab, ustidan tuz sepib, so'ng kartoshkani solib, ustidan ziravorlarni sepib, marinadda turgan go'shtimizni ustidagi piyoz pomidorlarni tozalab, qozonga taxlab olamiz. Masalliqlarni taxlab bo'lganimizdan so'ng qozonni baland olovga qo'yib, qopqog'ini yopib, 10 daqiqa baland olovda ushlab, jizzani hidi chiqishni boshlagandan so'ng olovni eng pastiga qo'yib, go'shtni qattiq yumshoqligiga qarab 1,5 soatdan 2,5 soatgacha dimlab qo'yamiz. Hammada qozon, olov har xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun dimlangandan keyin orada 1-2 marta ochib, suvini tekshirib tursangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ushbu go'shtli delikateslar hamma bilgan mazali va sifatli Rozmetov brendining mahsulotlari videoda ko'rsatilgan yangi mahsulotlarni sotuvga chiqarishibdi. Mana ovqatimiz ham dimlanib bo'ldi. Go'shtlarni qozondan olib turib, olovni o'rtacha baland qilib, kartoshkalarni ustini qotirib olamiz. Kartoshkalarni qotirishda ozgina usti qotib olgandan so'ng keyin aralashtirasiz. Juda ham baland olov qo'ymaymiz, bo'lmasa tez kuyib ketadi. Kartoshkalarni suzib olgandan so'ng go'shtni ham bitta yog'ga solib, ustini chiroyli qizartirib, issiqqina qilib olamiz. So'ng o'zidan chiqqan qaynoqqina yog'larni quyib, stolga tortamiz. Sizlar ham yaqinlaringizga xuddi shu retsept bo'yicha tayyorlaganingizda bundan ham zo'r chiqishini tilab qolaman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga ham ulashib, bitta like ayamasangiz xursand bo'laman.